Xoli Tojikistonga, Sodi Buxoroga. Katta rahmat. To'ylar aziz mehmonlarimiz. Onalar roziyu, otalar bosh bo'lsa, yoshlar sevgisi ravo bo'lsa, kuyov kelindan aylansa, kelin beshik uzra farzanddan aylansa, beshik to'ylar orzu havaslar qilsa barchamiz aziz mehmonlar. Qahramonbojon yaxshilar yaxshidir. Shunday emasmi? Böyle qancha ammo yaxshi niyatlar qilish kerak, orzu havaslar qilish kerak. Mana Xo'jayev desak ham, Qo'rg'onov desak ham, Husenov desak ham, bu yerda hammasi bor. Mana Dilshodjon, davramizga aziz mehmonlar. Xudoyberdi Farid yaxshi niyatlar qilyapti. Albatta, bizlar yaxshi niyatlar bo'lsin. Otajoning dunyoda jondan ulug' mo'tabar zot. Kim qadarini siylasa, ikki dunyosi obod. Ertami kech qil xizmat, otang qalbi bo'lsin shod. Otang duosini ol, ota o'g'il buyuk ot. Otaga so'z qaytarmoq og'ir gunoh, ham uyat. Padarga bepisandlik azal dunyo bizga yot. Otajoning hurmat qil, yolg'onchida mehmonsan. Suyanganda bo'l hissa, sen dardiga darmonsan. Tiriklikda hurmat qil, imoni pok insonsan. Qaytar dunyo yerlar buni, qariganda bilarsan. O'g'il.